tog'lar faqatgina Shvetsiyada emas, o'zimizda ham bor. Tushmaganmi deylar? Mana shunaqa osh-qoshiq kanali surprizlarga boy. Hammasi bundoq xamirga o'xshab qoravir. Oo! Sekin ustiga yog' surtamiz buni. Yaltillab ishtahani ochadi bu. Varrela ham xitoycha bo'lib ketibdi. Harakat qilib ko'raman. Siz ham gapirar ekansiz aka. Nozima! Nozima! Kamligiga e'tibor qaratmaysizlar va unaqa shirasi juda ham oshib ketmagan. Wow, havoni tozaligini, bu manzarani qaranglar o'rtoqlar, mashalloh. Bu tog'lar faqatgina Shvetsiyada emas, o'zimizda ham bor. Men hozir Toshkent viloyati So'qoq qishlog'idaman va bugungi video qaysi taom haqida borishini hozircha aytmay qo'ya qolay. Sir bo'la qolsin, lekin bu video juda ham qiziq bo'ladi. To'g'risi, bu videoni olamiz deyishganda tezroq ishga kirishkim keldi, chunki juda ham qiziqarli bo'lishi aniq o'rtoqlar. Kuzatishda davom etinglar. To'g'risini aytinglar o'rtoqlar, ichinglar qizib ketdi. Nima taom ekan bugun? Nima taom ekan deb. Hozir men bu sandalga yaxshilab joylashib olay. Bismillah. Ana 10 kun davomida unib tayyor bo'lgan mana bug'doyimiz qaranglar qanaqangi chiroyli bo'lib turibdi. Ko'rganlar uji birdaniga sezdinglar. O'sha mashhur bahorda tayyorlanadigan Navroz bayramining ramzi bo'lgan sumalay taomini tayyorlash jarayonida ishtirok etamiz o'rtoqlar. Eng birinchi bo'lib ungan bug'doyni mesorobkadan chiqarish kerak ekan. Hozir biz o'sha yoqqa ketyapmiz. Mana hozir mesorobkadan chiqarilgan bug'doyni xolalarga berdik. Qani ko'ramiz endi ular nima jarayon bilan shug'ullanishyapti. Xormaylar, hujjat. Salomat bo'ldim balam. Navroz muborak. Rahmat. O'zingizlarga muborak bo'lsin. Navrozlar, yaxshimisizlar? Yaxshi kelib qoldinglarmi? Ha, rahmat. Mana mesorobkadan chiqartirib keldik. Endi nima jarayon ketyapti? Iliq suvga uyitib, uch qayta yuvib, tozalab buni elaydan o'tkazib, shirasini olib qolamiz. Demak, bular hozir shirasini mundoq siqib olib qo'yaptilar. Shira bilan. Keyin buni bu chiqindiga aylanyapti. Chiqindiga aylanyapti. Buni molga beramiz keyin. Molga beramiz. Bu hali yuvilmagan. Buni ham yuvilmagan. Bunga yana issiq suv solamiz. Key, sovar issiq suv. Suv solinglar, kelinglar qani. Mana sovar issiq suvni. Bu maqlub. Menga sol. Buni ham mashaq qilib bo'ldi anaqa. Hamma bor vitaminlari hammasi bu yoqda qolayapti. Hammasi menda qoladi. Demak, mana shu suv sumalay pishishida asosiy omil bo'lar ekanda, asosi bo'lar ekan. Asosiy shu suv kerak. Ha, men bilmagandim. Juda ham qiziq. Mana ham bitta qilib ko'rsam maylimi? Mayli, ke, mana. O'tirib olaveraymi bemalol? Yes, endi mana shuni yeraveraman. Bismillah. Qilaver. Hammasi mundoq xamirga o'xshab qoravir. Ha, mundoq qilib. Ipalab, ipalab. Mana qaranglar o'rtoqlar mana. Mana aka. Bor shirasi bug'doyni, bor vitaminlari mana sizib tushyapti. Mundoq mundoq qilib. Siqib-siqib ol suvlarini. Bu buni ichida hali bor-a? Hali bor, yana bir marta chayamiz. Yana bir marta qilamiz-da, to'g'rimi? Uchinchisiga qilamiz endi, va ikkinchisi. Mundoq qilsa odam bilarkan hali ichida borligini. Qo'lingga bo'lar, qo'lingga. Sutga o'xshagan emas, oddiy suv oqati qoladi-da, to'g'rimi ichida hech narsa qolmagan. To'ppa to'g'ri, shunaqa. Mana hozir o'rtoqlar yog'ni qozonga solamiz. Mana bu yoqda esa mana kenoyimiz bug'doydan chiqqan shirani unga aralashtiryaptilar, unni elab, keyin qorishtirib yaxshilab, yog'ni solib, keyin buni solamiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Zo'r bo'ladi hammasi. Bismillah deb qozonga yog'ni qo'yamiz. Bismillah. Shular bilan barolim bersin. Ismoilga yaxshi chiqsin. Bo'ldi. Sog' bo'lsin. Ro'yo zo'r bo'lsin. Yuzga erga ma'zur bo'lsin. Ilohim, amin. Aytganingiz kelsin. Bitta like bosadigan joyi bo'ldi, lekin qizigan yog'ga suv solinyapti. Ketdi. Oo!
Ha, o'rtoqlar, kutmaganmidinglar? Mana shunaqa osh-qoshiq kanali surprizlarga boy. Sizlar bilgan Mazavol jamoasining a'zosi Otaxon aka bugun sumalak tayyorlash jarayonida ishtirok etyaptilar. Bundan men xursandman, sizlar ham xursand bo'lishingiz kerak menimcha. Savolim, gapingiz rost bo'lsa. Ko'p, siz ham gapirar ekansiz aka. Videolaringizda gapirmaysiz. Ana. Hozir boyagi un bilan qorishgan shirani yog'ga aralashtirib qozonga soldik. Endi bu sumalak qaynab chiqib, ya'ni sumalak rangiga kirgungacha mana shunaqa sekin aralashtirib turish kerak ekan. Negaki, buni uni cho'kib qolar ekan-da, keyin xullas yaxshi ish bo'lmas ekan-da. Shuning uchun buni sekin aralashtirib turamiz. Taxminan 1 soatlarda qaynab chiqar ekan. Sumalagimiz ham qaynab chiqdi. Ha, aytgancha achki taqib olganimga aybga buyurmaysizlar. Bahorning quyoshi o'zingizlar bilasizlar, xavfli bo'ladi. Hozir sumalak qaynab chiqdi. Endi tosh solish jarayonidamiz. Ko'pchiliklar o'ylaydi-ku, tosh solib, niyat qilib, baxtim ochilib ketadi. U bu bo'lmagan narsa. Prosta tosh sumalakni tagi olib ketmasligi uchun solinadi, o'rtoqlar. Bismillahirrohmanirrohim. Ana. Mana shunaqa shaqir-shuqur bo'lib turadi-da. Ani toshlar keyin tagi olmoqchi bo'lsa ham shunda shiqir-shiqir qilib surib chiqarib yuboradi-da, yaxshi aralashadi. Mana endi hozir sumalaymiz. Menimcha 9 soatcha qaynasa kerak. Jo'xir aka, shunda aralashtirib turasizmi aka? Mana buni aralashtirib turish kerak. Sumalak qachon pishgungacha mana shu ko'rib, tomosha qilib zerikib o'tiramizmi deb videoni o'chirib qo'ymanglar. Hali eng qiziqlari oldinda. Shu mashitgan bitta kirayda. Somsa bo'lyapti. Voy, mana o'rtoqlar qaranglar. Keling, charchamadingizmi? Vau, ko'k somsalar turishini qaranglar, terilib. Hozir uzatsa endi. Voy, sal kech qopmizda, yopilish jarayoniga kelmabsiz. A, bu yoqda bor ekan-u hali ko'p, ha? O, tayyormi bu? Yog' surish kerak-a ustiga. Ano mador somsa hali chiqmadi. Moydan keyin chiqadi. Moy o'rtalarida. Mayda oxirida, o'rtalarida chiqadi. Bu hozir ismaloq somsa. Shu yo'lda yeyotgan hamma soqoq somsalar, hammasi ismaloq somsa. Soqoq haqiqiy original soqoq somsa, o'rtoqlar, mana ko'rishinglar mumkin. Qaranglar qanaqa zo'r pishganini. Oh, oh, oh. Ichi sochniligi bilinib turibdi shundoq. Hozir buni ustiga yog' suriladi, keyin mazasini ko'ramiz. Mana o'rtoqlar, sekin ustiga yog' surtamiz buni. Yaltillab ishtahani ochadi bu. Buni mazasini ko'ramiz endi o'rtoqlar. Bismillah. Shunaqa ishtaha ochar. Voy. Xamiri ham yuqadek qarsilloq. İçi suvli. Ko'k somsani ham yeb oldik. Juda ham mazali pishibdi. Mana bu yoqda hali davom etyapti. Ko'k somsa nar yoqda sumalak pishyapti. Boya va'da qilganimdek, endi sizlar bilan bir aylanib kelamiz. Ichinglar qizib ketyapti. Hozir yana azgina kutinglar, kelib qoldik mana. Tan olinglar, bolalar, bahor kirib kelishi bilan anu paketlarda mana bunaqa fanerkalar bilan varri uchirardik, sumalaklar, ko'k somsa. Bahor fasli o'zi menga juda ham yoqadi. Hozir ozgina bo'lsa ham sizlarga nostalgiya ulashishga harakat qilaman. Endi bilmadim, bizi yasab uchirgan varrilarimiz zo'r uchar, to'g'rimi bolalar? Endi bu varrilar ham xitoycha bo'lib ketibdi, burgut shaklida harakat qilib ko'raman. Qani? Ketdimi?
Az ortalığa, mesela ip tüge yüngeçe tepeye çıkarı veremem, kurasla. Yaşlı deme, varre uçuruş bu içi çempiyon bu gemme, mahalle turniri de. Az gidelim de tortu tortu kuruş geri, az şamal etmiyor. Hormeyle, güzellik yine. Kale, çarçamadınız mı? Ben ortalı keçke bana aş bol yaptı. Aş oda halısı cüdeyem zor çıkarttı. Bana kurşuyla mümkün. Vah, hidiyem zor. Uçağla da tako. Ya da sumalı bir şey yaptı. Azı ondan hem haber alalımız. Keçip o geni bana çapanlarını hem kiyo aldık. Kançede tayar mı oldu? 15 minutta suzamız. 15 minutta suzarkenmiz. Mayli, oh, karnım kakiraz açıp gitkendi. Oo, ben ortalığı karayla mamdı, ne mi bu? Oo. İyi etken iskesin. İyi etken iskesin. Amin, Allah'a ekber. Valla ortalığı karayla sumalayın rengi, ucu sumalay rengi yaptı. Kaynap, ucu, yani yapa digen cahaya yetip gelip kaptı şekilde, ya. Az yine kaptı. Lekin hidi uşa uşa, sumalayın hidi çıkıptı ucu. Bayram ona tavam bugünden kim? Bayram kılış gereydi. İyi mi? Gitarı kimi ki? Bayram var mı? Çalı var yine gitarı ana var. Kim çaladı bunu? Bir çalayım mı? Ben şimdi anca bu çalma geldim ki. İkine çıkmadı mı? Abzal eke. Siz benim doyuran olayım. Ha? Eslab, eslab joydan qo'shilasdi. Ketdim. Ketdim. Ketdi. Mash Oshqosh kanalining operatori mash bola. Hozir ko'rasizlar mahoratini. Xo'p. O'rmonlarga qo'nar oqshom go'zaldir olam. Menda yo'qorom. Tatmas birdan yoksan canım yoksan dildor sözler bahar gözüm intizor ne bir hat bor eslab eslab ko'cha atrof gullar bilan to'lganda ertalabdan magazindan qaytarman kecha yozgan ashulamni aytarman Nozima Nozima sevgimni sen rad etma Nozin Nozin Nozima sevgimni sen rad etma Olib ketdi uyimga jonim yo'q demay la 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 la. Qovatingni ol endi. Ha, bo'ldi. Uzi ozgina qoldi bo'lursa kerak. Ozgina tegida qolish kerak. Ha. Mana o'rtoqlar sumalayning tagidagi cho'g'ini chiqarib tashladik. Xudo xolasa sumalagimiz tayyor. Dimlashga tayyor. Dimlashga tayyor. Endi dimlab qo'yamiz. Yangi bo'lsin. Keyin u necha soat turadi yana? Ertalabgacha. Ertalab soat 7 gacha turadi. Hozir soat 10 yarim bo'ldi. 10 yarim gacha kavlab chiqdik mana. Sumalagimiz negadir kamayib ketdi. Shunaqa bo'ladi-da. Endi shunaqa bo'ladi. Kam bo'lsa ham lekin mazasi juda ham zo'rligi shunday ko'rinib turibdi rangidan. Juda ham chiroyli chiqdi rangi. Mana buni birinchi. Birinchini yopamiz. Qani, bismillah.
Umuman havo kirmasligi kerak-da. Issiq turadi ham. Mana o'rtoqlar sumalak ham dimlandi. Bugungi kunim juda ham zo'r o'tdi. Buning uchun mana xolalarimga, angalarimga, bu jonlarga juda ham rahmat. Hali video tugagani yo'q. O'chirib qo'ymanglar. Ertalab buni ochamiz, mazasini ko'ramiz. Biz hozir endi kirib dam olaveramiz-da, ertalab yana videoni davom ettiramiz. Mana o'rtoqlar tong ham otdi. Mana Fayzli xonadonda Popuk xolamni, bu jonimni xonadonlarida sumalak pishirdik, o'zingizlar ko'rdinglar. Hozir shu sumalakni ochib ko'ramiz endi. Mana barakasini bersin. Qani? Bo'tma bizlarga, onalarimizga, xasan bobolarimizga bo'lsin. O'shalar xursand bo'lsin, topgan tayinganiga baraka bersin, har yili bo'laversin, Navruz bayramingiz muborak bo'lsin, kelayotgan bayram yaxshi o'tsin, hamma xonadonlar tinch bo'lsin. Amin, Alloh akbar. Bismillahirrohmanirrohim. Mana kay. Kel. Bismillahirrohmanirrohim. Oppa. Baraka bo'lsin. Mana sumalagimiz juda ham chiroyli bo'lib pishibdi. Kamligiga e'tibor qaratmaysizlar, mana shu xonadon ahli o'zimizga yarasha qilib solgandik sumalakni. Muhimi sonda emas, sifatda. Sumalagimizning ta'mi xudo xolasa juda ham zo'r chiqdi degan umiddaman. Hozir mazasini ko'ramiz, xudo xolasa. Keling, o'zingiz boshlab bersangiz, keyin davom ettiramiz. Botma bo'lsa, ularimizga. Tiyamasiz. Va Mahiyat. Bismillah. To'la qilish iloji yo'q. Bismillahirrohmanirrohim. Barakasini bersin. Barakasini bersin. Hammanglarga omad balalarim. Yaxshi-yaxshi yuringlar. Har yili kelib qilaveringlar sumalakni. Ha, umringiz uzoq bo'lsin. Baraka toping, rahmat. Ko'rinishi juda ham ajoyib. Ishtaha ochar. Shokoladdek bo'lib turibdilar. Bismillahirrohmanirrohim. Barakasini bersin. Omadinglarni bersin. Baram topgan tutganlarga baraka bersin. Olinglar, menga o'xshab qarib yoshinglarni, yoshlarimni bersin, qilib yeb yuringlar. Ilohim, ilohim. Okay. Bismillahirrohmanirrohim. Bolaligim esimga tushib ketdi. Juda ham tobida bo'pti. Shunaqangi mazali. Unaqa shirasi juda ham oshib ketmagan. Ana o'rtada turibdi. Medaga tegmaydigan ta'm kelyapti. Qo'lingizlar dard ko'rmasin. Mana do'stlar, sumalakka bag'ishlangan videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetib qoldi. O'ylaymanki, bu video sizlarga manzur bo'ldi va foydali bo'ldi deb hisoblayman. Negaki, siz ham dam olish kuningizni mana shu tarzda o'tkazsangiz yomon bo'lmaydi menimcha. Bugun osh qoshiq jamoasi Soqoq qishlog'i Popuk xolani hovlilarida bo'ldi. Tashrif buyurmoqchi bo'lganlar bemalol kelib mehmon bo'lsanglar bo'ladi. Barcha-barchalarni Navroz bayrami bilan osh qoshiq jamoasi nomidan chin qalbdan muborakbod etamiz. Agar bu video sizga yoqqan bo'lsa, likingizni ayamaysiz degan umiddaman. Keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun podpiska bosib qo'yinglar va qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yinglar. Men uyga ketdim.